Voy, raqqosamisiz? Xorazmda o'yinchilarni otarchi deyishadi, bilasizku. Adamlarni o'rtoqlari aytishgan: "Qizing nima, o'yinchi bo'ladimi?" Tepadan kelib, endi adam o'zi mani judayam yaxshi ko'radi, qizlar deb boshida ko'taradi, lekin mana shu gaplarni ko'tara olmaganlar. Nazarimda, arab raqsi bo'yicha dars o'tmaysan, o'rgatmaysan degan taqiq bo'lgan turmush o'rtog'imda. Qanaqa yechim beryapsiz? Assalomu alaykum hammaga. Bugun bizni studiyamiz mehmoni xoreograf va ayollik jozibasi timsoli sifatida ijtimoiy tarmoqlarda o'zini sokinligi va shu bilan birga shovqinini birlashtira olgan mutaxassis Gulamdon Quramboyeva. Quramboyeva. Hech kim mani hali unchalik, nima edi, tanishtirmaganda, bir tomondan judayam приятно. Rahmat. Bugungi podkast, jonli uchrashuv qaysidir ma'noda o'zimizga ham noma'lum, chunki shunchaki suhbat qilishni xohladim va shunchaki bizni gaplashadigan mavzularimiz, bizni suhbatlarimiz, energiyamiz tashqariga ham chiqsin через kamera degan maqsadda организовать qilib. Lekin baribir mavzudan qochmaymiz. Qobiliyatni daromadga aylantirish bo'yicha suhbatlashamiz. Ayniqsa, men aytaman, eng qiyin sohadan kirib kelganman jamiyat bilan jangga deb rassomchilikni aytaman, lekin rassomchilik nuqtasini olsa, raqqosalik undan ko'ra qiyinroq jamiyatga o'zini tan oldirtirish, tanishtirish, tarbiyasiz va yomon qizlar kasbi emasligini tushuntira olish va bundan kechmaslik aslida rassomchilikka nisbatan og'irroq. Shuning uchun aynan buning uchun qanaqa ruhli, qanaqa kuchli ruh, qanaqa kuchli energiya kerakligini qisman olamiz bugun master klass shaklida. O'zi bu kasbni tanlashda o'qituvchilarimiz ham aytardiki, tishinglar toshdan bo'lishi kerak, tirnog'inglarham o'sha o'tkir bo'lishi kerak, chunki har bitta narsa sizlarga ta'sir qilishi mumkin, ya'ni стрессоустойчивость deydiyu, qattiq bo'lishinglar kerak edi. Lekin qaysidir, esimda bor, shu institutlargacha o'qiganimda hamma narsani tashlab ketvorgim kelgan. Chunki qaysidir ma'noda hayotimga ham ta'sir qilayotganini ko'rdim. Taksiga o'tirsam, shu "Voy, raqqosamisiz? Bo'lib ketdi yoki bozorga ketsam, oldin hattoki aytishgayam uyalardimda. Shu darajada, nima deydi, itarishni boshladi. Lekin qaysidir shunaqa damlar keldiki, siz aytgandek, qalb kasbligini anglaganimdan keyin bu narsaga boshqacha ko'z bilan qaraganni boshladim. Aynan o'sha nuqtada menda o'sish boshlandi. Chunki ungacha baribir o'sha qo'rquvlarimiz, o'sha odamlar nima deydi degan gaplarimiz, misol uchun, ha, to'g'ri, 27 yoshda turmushga chiqqanman, lekin 27 yoshimgacham nimalar, har bitta mana shu yo'nalishimni yanada rivojlantirish uchun institut, kollej, magistratura, chet elda nima, malakamni oshirib kelganim manga judayam plyusga ishladi deb ayta olaman. Nimagadirchi shu 27 yosh deb gapiraverganingizdanchi miyamga 27 yosh bir qari odamga turmushga chiqqan effekt qolib ketgan ekanman. Nimaga, bilmayman. Siz menga shunaqa tasavvur bergansiz, значит. Chunki bizda уже, chunki bizda 25, 22, 25 уже turmushga chiqib bo'lgan bo'lishi kerak. Hamma o'rtoqlarim, sinfdoshlarimda ikkita, uchta bola bor, manda esa yo'q. Mana shu narsani manga miyamga, nima deydi, moslashtirib yoki o'xshattirib, mana ko'ryapsanmi? Mana shu darajada, xo'p, nima qilay? Singlimga sochlar kelyapti. Manga ham sochlar kelgan, yo'q emas. Man shunchaki o'zimni tushunadigan, man bilan hayot davomida birgalikda tushunib, nima qiladigan turmush o'rtoq. Chunki aksariyat turmush o'rtoqlar kasbingizni to'xtatasiz, o'zgartirasiz degan. Avvalgi turmush o'rtoqlarim desangiz kerak. Sochlik boshqa turmush o'rtoqlarimga o'xshab chiqdi o'zi. O'sha turmushga, yo'q. Ya'ni uchrashuvga chiqqanimda mana shu gaplar bilan boshlashardi. Shuning uchun, demak, meni qabul qilishmas ekanda mana shu kasbim bilan. Yo'q, mana shunaqa insonim kerak, mana shu kasb bilan hurmat qiladi, qabul qiladi deganim. Xuddi shunaqa bo'ldi. Aslida mana qarang, siz ularni birinchi talabi raqqosalikni yig'ishtirish bilan boshlangan jarayonda siz tushungansizda, u hozir raqqosalikni qabul qilmayaptimi, ertaga boshqa jihatlarimdayam inkorlik paydo bo'ladi degan narsani tushungansiz. Chunki man mana shu kasbsiz o'zimni tasavvur qilolmaganman. Balkim 6 yoshimdan beri shu sohada bo'lganim uchun, ya'ni raqsga kelganimda o'zimni boshqacha his qilardim. Boyagi osmonda uchish bor-ku, eyforiyaga chiqish, mazza qilish, misol uchun, hattoki ota-onam qo'rqitishardi. "Agar mana buni qilmasang, raqsga bormaysan. Mana buni qilmasang, maktab emas, raqsga bormaysan", deb qo'rqitishgan damlari ham bo'lganda. Shuning uchun man busiz tasavvur qilolmasdim aksariyat holatda. Umuman qanday bo'ladi? U tasavvur qiling, umuman to'xtatmaganman-da shu paytgacha. Va bu man uchun judayam katta stress bo'lgan. Lekin Allohga shukur, o'zimni taniganimdan keyin, o'zimni anglaganimdan keyin bu ko'pgina o'sishlarga, hozirgi kunda ikkita studiya rahbari, O'zbekistonda ilk onlayn raqs maktabi asoschisi bo'lishimga va hozirgi kunda 3000ga yaqin o'quvchilarim bo'lgan bo'lsa, 600ga yaqin ayollarni o'zini anglashga yordam berdim. Zo'r. Ovqatli shahzodangizni qanaqa topdingiz? Shahzodam meni topdi. Men topmadim. Bu turmush o'rtog'im bilan o'zi bitta o'qishda o'qiganmiz. Bir-birimiz bilan ko'rishganmiz. Konservatoriyadami? Yo'q, Yo'q, xoreografiyada. xoreografiya. Xoreografiya A, oliy turmush maktabida. o'rtog'ingiz ham xoreograf, xoreograflar. Hozirgi kunda Nega rejissyorlar Eng mana shu qizig'i, soha nimaga bo'yicha. buni bilmayman? Nimaga buni Dedi-yu. bilmayman? Qiziq. Va shuning uchun ham, misol uchun, repetitsiyalarimiz bo'ladi-yu, soat 10 gacha, 12 gacha bo'lgan paytlarimiz bor. Chunki biz qaysidir ma'lum bir tadbirga tayyorlanganda uni ideal ko'rinishiga olib kelishimiz uchun vaqt kerak bo'ladi va qolib ustida ishlashimiz kerak bo'ladi. Mana shu holatdan boshqa erlar bo'lsa yoki boshqa oilalar bo'lsa, "Yig'ishtir, keling, sho'rvani, uyingga kir yoki uyga kel", degan bo'lishi mumkin edi. Bular esa tushungan, "To'xtamang, olg'a boring, sizda o'xshaydi", degan gaplarni gapirganlarda o'shandagi maza qildim. Ya'ni o'sha manimcha ikkinchi, nima edi, половина nima edi? Yarim. Да, ikkinchi yarmimiz bizni har doim mana shu qo'llab-quvvatlashi bizani o'sishimizga turtki bo'ladi deb o'ylayman. Zo'r. Endi, misol uchun, man turmush o'rtog'im bilan mundoq ko'rganimda, bu mani insonim deb bilganman-da. Bo'ldi, man bu inson bilan konfliktga bormayman, zerikmayman, yaxshi yashayman degan instinkt uyg'ongan. Sizda ham shu narsa bo'lganmi? Manda hozir tasvirlab beraman. Mana uchrashuvga keldik, ular o'tiribdilar. Erkin o'tiribdilar. Gap so'zlarimiz judayam bir-biriga to'g'ri kelyapti va har bir gap gapiryaptilar. Xuddi shu 3Dga o'xshab mana bundoq птичка bor-ku, ding, mana shu anaqasi bor ekan, ding, bo'ylari uzun bo'lishini xohlaganman, ko'zlari ko'k bo'lishini xohlaganman-da. И ular oldida kichkina bo'lib turishni xohlaganman. Umuman shunaqa tasavvur qilganman. Qarasam, ting, bu bor, ting, aha, keng, aha, xayolim faqat mana shu narsada bo'ldi va biz 1 soat ichida yoki 2 soat ichida biz bilganmiz, bir-birimizni xuddiki yillar davomida biladigandek bo'lganmizda, shu turmush o'rtoq. Shuning uchun ham balki 1 oyda to'yimiz bo'lib ketgan. Biz uchrashdik, 3 martadan keyin sovchilik yuborganlar. Chunki buni ustozim, bizani bir-birimizni ustozim Mashhur Talipovna uchrashtirganlar. "Qani, ko'r, mana Koreyadan keldi, sani judayam ko'p kuzatgan ekan. Shunda ko'rishasizlar, bo'ldi. Yoqsa yoqdi, yoqmasa yo'q." O'shaning uchun man, chunki ustozim nimagadir menga judayam ko'p yorlar taklif qilganlar. Hattoki kandidatlar o'zlarini qaynukasini ham taklif qilganlar. "Zo'r qizsan, bilaman, chunki man 26 yoshman-ku, zo'rligingni bilaman, lekin mana bir, ikkinchi", man o'tiribman-da, qanday qilib yo'q deyishni ham bilmayman-da. "Xo'p, mayli, xo'p", deb, oxirgisi bu, oxirgisi deb, haqiqatdan. Oxirgisi bo'lgan. Nuqtasiga urilgan. Zo'r. Qobiliyatga qaytadigan bo'lsak, qobiliyat baxtni, insonni jamiyatdagi o'rnini. Baxtli bo'lish darajasini qobiliyatini aniqlagani belgilab beradi degan gapga qanaqa qaraysiz? Judayam yaxshi qarayman, judayam to'g'ri deb o'ylayman. Aynan raqs orqali hozirgi kunda nima xohlayapsan? Dilfuza, nima xohlayapsan? Nima senga ko'proq yoqadi degan masalani o'rtaga qo'yamanda raqs orqali shunga. Ba'zi bir holatda biz zabonimiz bilan yoki bo'lmasam nima bilan aytib ham bera olmaymizda. Qani, bitta raqsga tushing deyman. O'sha raqsga tushib, ularni harakatlaridan keyin man indamayman, o'zlari aytadi. Bir hafta o'tadi, 2 hafta o'tadi. Bilasizmi, mana shu narsa menga yoqarkan deydi. Chunki bizda jamiyatimizda judayam ko'p cheklovlar bor. Cheklovlar orqasidan bizga shu maskalar deymiz, kiydirishadi. Yaxshi kelin bo'lishimiz kerak, yaxshi ona bo'lishimiz kerak, yaxshi hamma joyda ideal bo'lishimiz kerakki, lekin ich-ichimizdan san nima xohlaysan degan savollar berilmagan. Shuning uchun oxir oqibat shu juda maskalar ko'pligidan qaysi biri maniki, man o'zi qanaqaman degan narsada ayollarimiz aynan, erkaklarga man bu narsani qanchalik to'g'ri izlamaganman, lekin ayollarda o'zim ayollar bilan ishlaganim uchun bu narsa judayam rivojlanib ketganligini sezganim uchun ular nima xohlayapman hozir? Hattoki restoranga borganda nima ovqat yeysan degan paytda nima bo'lsa ham o'zinglar nima заказ qilib yuboringlar degan gaplarni eshitamiz. Vaholanki nima xohlashini, nima kiyim kiyishini, nima o'sha narsalarni umuman yo'qotib qo'ygan, bilmaydi ham. Bu narsa o'sha jamiyatimiz orqali kiritilgan установка lar orqali bo'lyapti. Shuning uchun agarda o'sha narsani yengib, qobiliyatini anglasa, uchadi deb o'ylayman. Ayollarga ham aytaman, uchasiz. Uchasiz qaysi ma'noda? Tashqi ko'rinishdayam. Misol uchun, birinchi kelgan ayollarimda hammasi mana bunaqa horg'in ko'rinishda bo'ladida. O'zini xohishlarini bilgan sari ularda ochilish ham bo'ladi. Hattoki 10 yilga, 5 yilga yoshargan ayollarni ham ko'rganmizda. Biz o'zi bilmayman deydi. Bo'lmasa o'sha xuddi shunaqa kosmetolog, xuddi shunaqa yashab yurgandek yuribdi, lekin o'z-o'zidan yuzi tuzilishi, ajinlarni ketishi shu narsaga nima turtki bo'lyapti. Demak, biz agarda o'zimiz xohishlarimiz, qobiliyatimiz, nima xohishlarimizni anglaganimizdan keyin bizda hamma narsa ochilishni boshlaydi. Xuddi Wi-Figa o'xshab nima taratishni boshlaymiz. Hech kim bizani xafayam qilolmaydi. Gapirsa ham man shuni xohlayapman, bo'ldi deb o'zini fikrida qat'iy tura olar ekanda. Hattoki mana shu yerga kelishimdan ham intuitsiyam hozirgi oxirgi payt judayam ko'p anaqa nima qilyapti. Mana shu ko'chaga nimagadir kirdim, lekin bilaman, Yakkasaroy ko'chasi orqada mana shu joyga kirdim. Chunki man bildim. Qalbimiz ochilish boshlagandan keyin qalb hech qachon aldamaydi. O'zi yo'l ko'rsatar ekan, o'zi olib borib qo'yar ekanda. Ayniqsa ayol kishida 9 barobar ko'proq ekan erkak kishiga nisbatan. Mana shu narsa 9 barobar ko'p ekan. O'shaning uchun ochilgan ayolga shuning uchun ham nima edi? Javob tez keladi, Albatta. hal bo'lish tezlashadi. Hal uni atrofdagilari ham hal qilishni boshlaydi. O'shaning uchun nima yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar, aniqlab uni rivojlantirish uni osmonlarga uchiradi. Chunki uchadigan ayol, uchadigan odam hamma narsaga tayyor, talqon qilishga va o'zidan keyin yaxshiroq, ko'proq narsa yoki jamiyatga ko'proq foydasi tegishini angladim va bu 100% ishlashini bildim. Uchar qiz. Agar siz imkoniyatingizni daromadga aylantirishni xohlasangiz, qobiliyatingizni daromadga aylantirishni xohlasangiz, unda bizda Imperiya kanali bor. Imperiya kanali sizni yashirin imkoniyatlaringizni aniqlashga va butun mamlakat boy bo'layotgan usul, o'zini qobiliyatini aniqlash orqali muvaffaqiyatga, boylikka erishayotgan usul orqali siz ham o'zingizni moliyaviy erkinlikka olib chiqmoqchi bo'lsangiz, unda qobiliyatni daromadga aylantirish bo'yicha Imperiya klubimizga taklif qilaman. Bu kanalda siz har oy o'zingizni to'lovlaringizni qilib borasiz va 30 kun, 30 ta dars, uni ichida praktikalar, kitoblar, kinolar va shu bilan birga jamiki jarayon, protsessni birga sizlar bilan yashab o'tamiz. Deylik, bu oyda biz pul bloklari bilan ishlagan bo'lsak, keyingi oyda yashirin imkoniyatlarni aniqladik, keyingi oyda qobiliyatni daromadga aylantirish etaplari, har oyni o'zini vazifasi va shiorlari bor va har oy. Har kuni sizlar bilan dars o'tiladi. Agar bu sizlarga qiziq bo'ladigan bo'lsa, quyidagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin yokida mana shu video tagidagi havola orqali ro'yxatdan o'tib, menejerimizga bog'lanishinglar mumkin. Qobiliyatingizni kashf qilish nima? Qobiliyatimni kashf qilish, baxt o'zi aslida baxtni nimaligini ko'rsatib bera oldi. Misol uchun, manda sakkizinchi, yettinchi sinfni bitirganimdan keyin xoreografiya oliy maktabiga yettinchi sinfni bitirib, sakkizinchi sinfga qabul qilinadida. Agar o'sha yerdan kirdingizmi, bo'ldi, siz bu kasb sizni kasbingiz bo'lib qoladi. Undan keyin professional darajaga o'ta olmaysiz, chunki bizda 12 yil o'qiladi. Va bilasizmi, yettinchi sinfdan keyin ota onamdan so'raganimdan keyin ular aytishdiki: "Yo'q, qizim, kerak emas, bo'lmaydi." Biz xorazmlikmiz. Xorazmda o'yinchilarni otarchi deyishadi, bilasizku. Va aynan adamlarni o'rtoqlari aytishgan: "Qizing nima, anaqa bo'ladimi, o'yinchi bo'ladimi?" Tepadan kelib. Endi adam o'zi mani judayam yaxshi ko'radi, qizlar deb boshida ko'tardi, lekin mana shu gaplarni ko'tara olmaganlar nazarimda. Va "Yo'q, bo'lmaysan, bo'ldi." Hech qachon to'sqinlik qilmagan odam mana shu narsaga judayam qattiq turganlar. A biza nima, ota onani aytgani bo'lishi kerak. Xo'p, man yettinchi sinf tugatdim. Buni qabul qildim, raqsga boryapman. Ishonasizmi, bir yil davomida o'lib so'lib qoldim. Umuman anavi yuradigan Gulandon yo'q endi. Chunki mani hayotim tugaganday go'yoki. Bilmadim, buni qanaqa qilib tushuntirib berishim. Mana hozir mana ko'ryapsizmi, hattoki Мурашки. мурашки bo'lib ketdi o'sha damlarni eshitsam. Hayot tugagandek, o'rtoqlarimga qo'shila olmaydigan bo'lib qoldim. Qanaqadir horg'in, ko'p energiyam ketadigan bo'lib qoldi. Lekin bir yil o'tdi, yana nima deydi, imtihon payti keldi va o'qituvchim aytdi: "Kel, dedi, topshirib ko'r, kirding, kirsang kirding, chunki hammaniyam qabul qilishmaydi. Kirsang kirding." Xo'p deb xursandman. Uydagilarga aytish yo'q, aytmaganman, borganman, topshirganman, qabul qilishmadi. Chunki vaznim 5 kilo ortiqcha. Ha. Semiz bo'lganmi? Semizmasmanu, lekin standart bo'yicha baribir 5 kilo ortiqcha. Manga muddat berishdi. 3 oy, 3 oy davomida san agar ozib kelsang, biz sizlarni qabul qilamiz. Bo'ldi, o'sha kundan beri man faqat olma yeyman, ozishga harakat qilaman, boshqa qilaman. 3 oy ham o'tdi, faqatgina 3 kiloga ozdim. Buni sabablarini bilmayman. Mandatga keldim. Qog'oz olib kelmoqchiman, adam bilib qoldilar. Bo'ldi, bo'lmaydi. Uyda janjal. O'tiribman. Nima qilishni bilmayman. Bu yoqqa borsam, hayot mamot, nima qilishni bilmayman. Keyin urushganda adam eshiklarni yopib kirib chiqib ketganlar. Man keldim. Man dedim, o'qishga kirmayman, sababi ruxsat berishmadi. Ha, bo'ldi dedi. Sizga anaqani topshiramiz, hujjatlarni qaytarib olib kelib, olib chiqib berish uchun. Kutib o'tiribman, kutib, oxirigacha kutdimda. И nimagadir menga siz qabul qildingiz degan qog'oz olib chiqib berishdi. Man bilmayman, qanaqa ishlaydi, nima bu bo'ldi. Siz o'qishga qabul qildingiz, man o'qimoqchi emasman-ku. Bo'ldi dedi. Shuncha odam o'qimasdan ketyapti. Sanga shu qog'ozni berdi. Nimaga san shunaqa qilyapsan deb. Shu qog'ozni qo'limga olishim bilan xursand bo'lib uyga borganmanda. Lekin bilasizmi nima? Agarda shu kuni imtihonga kirsam, kirolmasligimni bildim. Nimaga desangiz, bo'yim jihatdan 4 santimetr, 5 santimetr yetmaydi. Chunki lekin butun yoz sabzi yeyishga harakat qildim. Turnikda osilishga harakat qildim. Keyin olmayam yedim. Hamma narsa bo'ldi. 3 kiloga ozdim. Agar kirganimda yana kriteriyalar bo'yicha to'g'ri kelmas edim. Lekin nimadir bo'ldiki, balkim adashib yozib yuborishdimi, bilmayman. Balkim nima bo'lganini bilmayman. Mana shu qog'oz menga keldi. Chunki kirish qiyin bo'lgan o'sha paytda. Uyga borsam, adam uyda yo'qlar. Keyin telefon qildilar. Qizim, dedim, agarda san haqiqatdan ham mana shu kasbni egasi bo'lmoqchi bo'lsa, gazni bos dedilar. Chunki manimcha Endi manda мурашки bo'ldi. Bilasizmi nimaga desangiz, chunki dadam ham aynan shu holatda bo'lgan ekanlar. Ular aktyor bo'lmoqchi bo'lganlar, lekin bobom "Bu ham kasbmi, nima qilasan?" deb haligacha, bilasizmi, hozir mana 65 yoshga to'lgan bo'lsalar, hali-haligacham "Aktyor bo'lsam zo'r bo'lib ketgan bo'lardim." Armon. Deb armon deb bo'ladi. И manga ham xuddi shu gapni aytdilar: "Qizim, katta bo'lganimdan keyin mana sizni deb mana shunaqa kirmadim, sizni deb mana shuni" degan gapni eshitgandan ko'ra, hozir shu qadamni bos deganlar. Va man shu kasbga kirib ketganman. Hozir esa hurmatli dadam o'rtoqlari telefon qilishadi: "Qizingni televizorda ko'ryapmiz, qizing falonchaga borsa", deb g'ururlanib gapirishadi. Sani qizing yoki mana havas qilib gapirishadida. O'shaning uchun aytaman, balki o'sha paytda qat'iy qaror qabul qilmaganimda, balki umuman boshqa yo'nalishda, o'sha ochilmagan gul yoki so'lgan gulga o'xshab yurgan bo'lardim. Chunki man 1 yil bu narsani his qildim qanaqa. Tasavvur qiling, 6 yildan beri siz raqsdasiz, 1 yil siz raqsga borib yurardim, lekin hayotim tugab borayotganini his qilayotgandek bo'lardimda. Keyin va borgan sari ochilishib bordim. O'qishga kirdim. Mani, aynan mani xalqaro konkursga tanlab olishdi va xalqaro konkursda 60 ta davlatlar ichida birinchi o'rinni oldim va o'shandan beri bir 30 ta davlat, 15 ta davlat aylandim mana shu soham bo'yicha. Xullas, ochilib ketdi-da, xullas aytganda. Hamma narsa ochilib ketib, demak, mana shu kasb maniki ekan degan narsaga qaror qabul keldim va bundan xursandman. Va hozirgi kunda mana shu boyagi aytgan raqqosalik mana shunday kasb degan narsani odamlarga yetkazib berishga harakat qilyapman. Bu isbot ham emas, qaysidir ma'noda ayollarga kerak bo'lganligi uchun ayollar mana shu kasb, mana shu raqs orqali o'zgarishlarni ko'rsatib boryapman va jamiyatga plyusga ishlayotgani, ya'ni ayollarimiz nima xohlashini anglayotganlik va u orqali atrofdagilarni xursand qilayotgani, atrofdagilarni baxtli qilayotganini ko'rib man xursand bo'lyapman. Shuning uchun faxrlanaman qaysidir ma'noda hozirgi kunda mana shu kasbim uchun. Zo'r. Sizdan sal avval Laziz Adhamov bilan suhbatlashdik. Ha, ular bilan gaplashgan suhbatimizda shunaqa joyi bor edi san'at haqida. Ya'ni nima uchun dunyodagi jamiki muvaffaqiyatli insonlarni san'at bilan bog'liq qiziqishlari bor va ular shu bilan заниматься, ya'ni mashg'ul bo'lishadi. U detektiv bo'ladimi, айтишник bo'ladimi, xirurg bo'ladimi yoki fermer bo'ladimi, san'at bilan bog'liq hobbisi bor. Man misol uchun chizaman. Kimdir musiqa shaydosi, eshitadi там nechinchidir asrni qaysidir auksionidan o'ziga plastinkalarni sotib olib, uyida kolleksiyalar yig'adi. Yana kimdir rassomlarni asarlarini yig'adi, kimdir chaladi-da. Har bir muvaffaqiyatli insonni ijod bilan bog'liq burchagi bor. To'g'ri. Raqs ham bu ham aslida ijod. Laziz aka shunaqa zo'r javob berdilar, menga yoqdi. Ijodda mana hayotimizdagi hamma narsa mantiq. Suv ichamiz, mantiq, chunki u bizni organizmimizni oziqlantiradi. Yo'lda yuramiz, svetofor, mashina, rul, hammasi контроль ostida, mantiq. Javobi bor narsa. San'atda noaniqlik bor. Noaniqlik bor. Shuning uchun san'atni ichida inson kengaya oladi. Hozirgi holatidan yangi versiyaga o'ta oladi. Hozirgi hayotini yangi versiyaga olib chiqish haqidagi yangilikni ijod beradi degan javobni aytdilar. Endi shu bilan birgalikda raqs bugungi kunda shaxsan maniyam hayotimda katta qismga aylanyapti. Birinchi o'rinda erkinlik hissini beradi, tanaga erkinlik berish, tanani his qilish. O'zimizni oddiy bir kichik jarayonlardayam yopib qo'yganmiz. Misol uchun, xursand bo'lsak, qilolmaymiz. "Voy, rahmat!" Что tana tashqi muhitga reaksiya berolmas darajada yopilib ketgan. Unga javob berolmaydi, unga reaksiya qaytara olmaydi. Raqs aynan mana shu erkinlikni beradi. Emotsional erkinlikni va sizni shunaqa gapingiz bor, har bir emotsiyani his qilgan ayol haqiqiy jozibaga ega bo'ladi. Isterik bo'ladimi, ha-ha qilib kuladimi, там nozlanadimi, jamiki his unda yashaydi. Demak, u ayol. Erkaklarda unaqa bo'lmaydi. Endi xuddi shu informatsiyalar bilan параллельно. Bunga qarshi kuch ham bor jamiyatda. Likillama, sakrama, o'zingni bosib ol, sirli bo'l, xingillama, там va hokazolar. Bu sizni faoliyatingizda, ayollarni ochishingizdagi eng qiyin jarayonmi shunda? Va bunga qanaqa yechim beryapsiz? Va hozir o'zini mana shu tanasini qulflab, sandiqqa solib, sandiqni ustida o'tirgan ayollarga nima derdingiz bu haqda? Tanani ochmaslik, tanaga yopiqlik oqibatida nimalar turibdi? Bu yerda o'sha aytgandek, erkinlik bor joyda sevgi, o'zini sevish, o'zini xotirjamlikni o'ldirishga o'xshagan, nima deydi, xavotirni o'ldirishga o'xshagan narsaga qilamanda, chunki bizda ko'p xavotir, ichimizda xavotir bo'ladi. Buni qilish kerak, uni qilish kerak degan hamma ramkalarimiz bor-ku bizda qo'yilgan, mana shu ramkada yashashimiz kerak bo'ldi. Shundan chiqib ketishimiz mumkin emas. Lekin aslida bepoyon cheksizlik borligini aqlimiz hattoki tasavvur ham qila olmaydida. Biz tana orqali bu narsaga, misol uchun, qaysidir musiqani, aynan musiqani ham tanlab to'g'ri qo'yish kerak bo'ladi. Aynan shu musiqaga erkin harakat qiling desam, mana hech kim yo'qda, faqat man va u inson. Hech kim yo'q desam, hattoki o'shandayam jur'at qilolmayapti-da. Shu darajada bo'lib Biladi, ketgan. hech kim kuzatmayapti. Hech kim Biladi, hech kim uni muhokama oxir oqibat qilmaydi. eshikni yopib, man chiqib ketaman, siz o'zingiz raqsga tushib bering deymanda. Hatto o'shani ham qilishadi. Yo'q. Shunaqa bloklarimiz tanamizdagi, shunaqa qarshiliklarimiz bo'ladiki, bizni hattoki harakatlantirishdan ham to'xtatadigan holatlar bo'ladida. Ana shu holatda hammani ochishi har xil bo'ladi. Kimgadir bu o'ng judayam tez keladi. Lekin tanaga erkinlik berish bu aslida baxtga erishish bilan teng deb o'ylayman. Chunki maza qildim degan gaplarni juda ko'p eshitamanda. Tana yayraydi. Bizni aslida qalbimiz bilan tanamiz birlashganda o'sha nuqtaga yetishamiz. Lekin bizda aql ko'p ishlab ketadi, установка lar ko'plab eshitiladi, lekin qalbimizni eshitmaymiz. Shuning uchun ham raqsga tushayotganda men aytaman, qalbdan raqsga tushing. Вот qo'lingiz hozir ko'targisi kelyapti, ko'tarsin. O'tirgingiz kelyaptimi, o'tirsin. Yotgingiz kelyaptimi, yoting. Tanani eshitmaydi. Tanaga shunchalik ko'p xiyonatlar bo'lganki, qotib ketganki, erkin harakatga ham bera olmayapti. Demak, aytmoqchimanki, tana qarshilik bo'lib turibdi, lekin ichida erkin bo'lmoqchi, lekin agarda biz tanaga ham erkinlik bo'lsa, ichimizda ham erkinlik bera olsak, o'sha holati uchish holati kelib chiqadida. Va o'shanda nima edi, bepoyonlik kelib chiqadi. O'sha narsaga judayam qiyinchilik bilan keladi. Shuning uchun ayollarga, hozirgi ayollarga shu narsani aytmoqchimanki, buni bir martagina his qilib ko'rgandan keyin manimcha aytsa bo'ladi. Ayol kishi bu erkinlik, ayol kishi bu uchish degani aslida. Biz bu yerda ham erkaklar bor. Ular uchun hayotda zavq berish uchun kelganmiz aslida. Har qanday. Shunchaki sizdan ko'rib zavq olib, boyagi 9 marta ko'p energiyani olish uchun kelgan. Ular keyingi anaqalarni, marralarni zabt etish uchun. Lekin ko'p ayollar hozir o'rinlarni almashtirib qo'yishyapti. Zabt etishga o'zlari ketib qolyapti. Shu narsada qalbni eshitganingizdan keyin sizda bu taraf ko'proq kerakligini anglaysiz va aslida ayol bo'lish qanchalik mazzaligini bilasiz. Bu orqali siz nafaqat o'zingizni, atrofingizdagi farzandlaringiz, turmush o'rtog'ingiz, hammasini ruhlantira olasiz. Qobiliyati raqsda bo'lgan ayol qizlarimiz judayam ko'p. Shaxsan qaynonamlarni ham yaxshi taniysiz, sizga borganlar darslaringizga. Ularda ham raqsga qobiliyat bor edi. Shunaqa tabiiy harakatlarni chiqara olardilar, his qila olardilar, ohangni, so'zni и maza qilardilar. Shu giperaktiv ayol kuchni noto'g'ri sarflaganliklari uchun. Stressga ko'p tushardilar, o'zlarini qidirardilar ko'p joyda. Nima uchun keldim bu hayotga degan savolga javob topolmasdilar. Raqsda esa umuman boshqa kayfiyatda bo'lib qolardilar. Вот raqs tushgan kuni yoki raqsga borgan kunlari shunaqa xursand, shunaqa bizani maqtagan, shunaqa nevaralarni erkalaganda umuman boshqa ayolga aylanardilar. Bunaqa ayol kam, juda ko'p. Judayam ko'p. Juda ko'p. Sizni mana darsingizga boraman. Guruhga chiqib ketgan payt kirib kelaman-ku, раздевалка da hamma ayollarni shovqini bo'ladi. Voy, man yoshligimda shunaqa sho'x edim, shunaqa o'ynardim. Kamida 3 ta xotin o'zini o'sha qahramon davrini gapirib beradida. Chiroyli bo'lgani, sho'x bo'lgani, hamma unga qaraganini gapirib beradi. Nimaga ayollar o'zini qaysidir asrda, qaysidir yilda qolib ketgan qahramon xotiralari bilan o'zini aldab yashashi kerak? Nimaga chiqib keta olmayapmiz? Nimaga? Siz bundan o'tgansiz va jamiyatni katta taqiqlaridan biri bo'lgan xoreografiya bilan, raqs bilan shug'ullanasiz. Shuni o'rgatasiz. Bunaqa ayollarni yaxshiroq tushunasiz demoqchimanda. Sizni hozir ko'rib turgan hamma raqsni yaxshi ko'radigan ayollar shuni javobini olmoqchi. Qanaqa qilib chiqib ketayman bundan? Bilasizmi, boyagi aytgandingiz, man shaxsan tanirdim sizni oyijoningizni, chunki ularda ham shunaqa fayzli anaqa bo'ladi. Lekin bitta narsani ayta olaman. Umuman raqs ayol xilqatida bir chetida hammada bor, 100%. Bu degani qaysidirda qobiliyat bor, qaysidirda qobiliyat yo'q. Ha, to'g'ri, qaysidir bir qizda bu narsa ko'proq berilgan. Mana shu orqali u boshqalarni manga o'xshab, misol uchun, Ilhomlantirish. ilhomlantirish uchun, ilhomlantirish. Lekin har birimizda bor. Agar esingizda bo'lsa, sizga bitta anaqani aytib beruvdim. Bu judayam ko'p tarixga ega, oldindan kelgan anaqa, ya'ni Ollohdan o'sha paytda Xudoga kim nima, yomg'irni so'ramoqchi bo'lsa yoki biron bir kasallikni Davosini. davosini topish kerak bo'lsa, ayollarni ibodatxonaga yuborishgan ekanda. U ayollar ibodatxonada mana shunaqa harakatlar bilan xuddiki Xudoga iltijo qilayotgandek bo'lgan va u orqali mana ayollar davrasida qandaydir holatda bu narsa yechilib ketgandek bo'lib ko'rinardi ularga. Chunki bilasizmi, raqsga tushganda to'qqizinchi, umuman faqat raqs, musiqada ham shu darajada berilayotganimizda, anavi "Ruh" multfilmini agar ko'rgan bo'lsanglar, judayam tavsiya qilaman ko'rishni. Shu "Ruh" multfilmida shuni shunaqa yaqqol ko'rsatib berishganki, man judayam ilhomlanganmanda, haligacha yaxshi ko'raman shuni. Ya'ni har qanaqa ijod qilganingizdan keyin siz tepa bilan aloqaga kirishib, qanaqadir o'zingizni shunaqa joyga tushib qolasizki, u bir jannat ko'rinishida mazza qilasizda, uchasiz. O'sha Yerniki yerni emassiz. his qilmaysiz. Siz faqat osmonlarda uchasiz, yerda bo'lmaysiz. Shu holatda nimaiki niyat qilib so'rasak, shu amalga oshib ketadida. Nima niyat qilsangiz. O'sha aynan raqsga tushayotganimda tez-tez anaqa qilib yuboraman. Mana bunaqa bo'lsa edi, bunaqa qilib. Siz negativlardan xoli bo'lasiz. Siz tashqi muhitni eshitmaysiz va siz hozir va shu yerda bo'lasiz. Orqadagi emas, oldindagi emas. Mana shu hozir va shu yerda bo'la olasizda. Keyin mana shu orqali siz yengil nimaga kelasiz va o'zingizni baxtli his qilasiz. "Ruh" multfilmida ham shunaqa aytdi. Aslida biz o'shaga biz hozir va shu yerda mana shu suvni ichib ham o'sha mazza holatga kelishingiz mumkin. Mazza holatga. Lekin bizni jamiyatdagi boyagi aytgandek stereotiplarimiz yoki bo'lmasam kutuvlarimiz yoki bo'lmasam negativ holatlarimiz bizani mana shuni his qilishga yo'q yo'l qo'ymaydi. Shu hissiyotlar o'chirgan. O'shaning uchun aytmoqchimanki, har bitta ayol buni his qila olsa, mana hozir mani o'quvchilarim hech qaysi raqs yo'nalishida ketish anaqasida emas. 40 yoshlilar bor, 60 yoshlilar bor. Bittasi aytadi, mana raqs bilan onlayn shug'ullanishdan boshlaganimdan bittayam gul olib kelmasdilar deydi. Gul olib keling deb yig'lab qolardim deydi. Kecha deydi, man shunaqa maqtanmoqchiman, qizlar maqtanmoqchiman, qo'liga tilla uzukni ko'rsatib aytadiki, Bilasizmi, mana shu narsani man 5 yildan beri so'raganman, aytmagan. O'zlari sovg'a sifatida shunday kelib, "Bu sanga", deb berdilar. Man yig'lab yubordim o'sha paytda dedilar. Bu holati yoki bo'lmasam moshinam. Buni lekin ommaga aytmang, bitta o'quvchim aytmang, iltimos, maqtanchoq bo'lib qolar dedi. Turmush o'rtog'im manga katta moshina sovg'a qildilar, bu man uchun baxt dedi. Demak, nima, qalb ochilgan, qalb birga bo'lgan va u hayotdan maza qilishni boshlagan bu ayol. Unga sovg'alar ham ko'payib ketdi, boshqa ochilishlar bo'ldi demoqchiman. Yoki o'ylagan niyatlarimiz amalga oshishi tezlashtiradigan bo'lib qoladi. Misol uchun, yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman. Bitta o'quvchim keldi, ular ham 30 yoshli bitta qiz. Hamma ularga, xuddi man o'zimni ko'rgandek bo'laman, "Haliyam turmushga chiqmayapsan", shu darajada yopilib, yopilib, krossovkalarda kelib, mana shunaqa kelgan qizimiz anavi kuni qarasam, каблук kiyyaptilar, ochilib. "O, Aziza", deyapman qilib deydi. "Bilasizmi", deydi, "man bilmayman, nimadirlar bo'lyapti, tushunmayapman, lekin manga yoqyapti", deydida. Tug'ilgan kunimni Hiltonni o'sha 21 etajda qilishni judayam xohlagan edim, lekin bir muncha qimmat ekan oilaviy borishimizga, deb aytyaptilarda. Qimmatroq qildi, lekin man judayam xohladim. 2 kun oldin mani O'zbekiston kanalidan sport kanaliga, 24 sport, yo'q, sport emas, 24 kanaliga, O'zbekiston 24ga o'tkazishdi va bir loyihani berishdi va mana shu loyiha Hiltonni 21 qavatida olinar ekan. Man bilmayman nimalar bo'lyapti. Demak, qalbi ochildi, anavi atrofdagilardan xafagarchiliklar ketdi-da bu qizda. Ayolga aylanyapti va o'ylagan niyatlari amalga oshiryapti. O'shaning uchun oldin vaqtim bo'lganda kelarman degandi. Hozir u qiz birinchi bugun raqsim bor, bugun съёмка m yo'q, anaqa bora olmayman, uzr, bugun mani raqsim bor deb kelyapti. Ya'ni o'sha boyagi energiyani olish uchun. Demak, man ayta olamanki, har bir ayolimizga kerak bo'lgan narsa. Nimadan boshlash kerak? Birinchi navbatda shunchaki, bilasizmi, hozirgi paytda o'sha psixologiya bilan shug'ullanganimdan keyin man ikkalasini birlashtiryapman. Uni o'zini qonun qoida, xuddi trener kerakdek, bu narsaga baribir ham trener kerak. Lekin yo'qdan ko'ra shunchaki yoqtirgan musiqasiga kuniga 3 minut davomida raqsga tushish ham yordam beradi. Mana, man kuzatganman, o'g'il farzandim ham bor, qiz farzandim ham borda. Hali gapirmaydi, hali yurmaydi. Musiqani qo'ysangiz, mana shu narsa, bilasizmi? Demak, u berilgan bizga. Hali miya ham rivojlanmayapti. Mana shu narsa ketadi. Bizni ichimizda bor bu narsa. Ya'ni biz mana shu Ohangni his harakatlar qilamiz. orqali stresslarni chiqaramiz. Biz holatimizni o'zimizga kelamiz. O'sha to'lqinsimon va vibratsion harakatlarning hammasi bizni sokinlikka olib keladi aslida. Qanday yo'nalish bo'lishidan qat'iy nazar sizga aytganman. Shunchaki yo'nalishni o'zingizga mos qilib tanlab olasiz. Bu arab raqsi bo'ladimi, bu afro bo'ladimi, bu irland xalqi yoki Kavkaz raqsi, farqi yo'q. Shunchaki ana shu harakatlar jamlangan raqs bo'lsa bas. Ya'ni kichkina o'g'il bolayam, qiz bolayam birdek, bilasizmi, o'sha harakatlarni man shundan kuzatganmanda, bizda shu narsa bor. Shunchaki musiqani qo'yib maza qiling. O'sha "maza qiling" degan gapni man уже o'zimni anaqam leksikamga kirgizganman. Zo'r. Maza qiling. Sizga esa bu narsa to'g'ri Ey, asabiylashyapman. Bolalarimni nima deydi, olib borishga odam topolmayapman. Нерв. Maftudochka, maza qiling. Stressdanmi, hop? Ishlarim dabdalasi chiqqandanmi, hop? Shu gap ichida aytsa bo'lmasmikan deyman. O'zi aslida vaziyatlarni hammasi, mana hozirgi mani o'zim holatimda, balki sizda hozir boshqacha bo'lar. Har bir vaziyat bizga nima uchundir berilgan-ku. Hozir mana kech qolishim yoki moshinaga joy topolmasligim zig'irchayam manga qanaqadir anaqa, demak, shunaqa bo'lishi kerak ekan. Demak, bizda mana shu holat bo'lishi kerak ekan degan, o'shayam bizni nimadandir ogohlantiryapti degandan keyin bo'ldi, stress holati oldin qayergadir kech qolsam yoki nima bo'lsa, mana shunday bo'lardim. Mana shunda hozir nima deb o'ylashadi? Borsam, непунктуальный deb o'ylashar ekan. Bunaqa bo'lardi. Hozir o'zi kech qolish judayam kamdan kam, o'shandayam mani deb emas, tashqi muhit orqali sabablar bo'ladi. Kirib kelib, hammasi mana shunda kutib oladida. Oldin mana bunaqa edim. Man shunaqa holat edi. Hozir mani o'zimni ichki holatim bu narsani tushunganidan keyin, bu narsani qabul qilganim uchun shunaqa To'xta, bo'lib ketdi. Endi xuddi shu narsani bu tomonga o'giramizda. Demak, jamiyatni tuzumida yashayotgan va atrofdagi insonlarning gap so'zidan chiqib ketolmayotgan odam o'ziga faqat ularni ko'zi bilan baho beradi. Xuddi hozir sizga o'xshab. Nima deb o'ylaydi? U nima deb o'ylaydi deb uni ko'zi bilan o'ziga baho beryapsiz. Bu nima deb o'ylaydi? Buni ko'zi bilan baho beryapsiz. Va jamiyatdagi har bir ayol shu ko'z bilan va shu o'ynashimni bo'ladi-ku, oddiy kundalik gapda ham shu turishimni erim ko'rsa bormi, voy shu qilig'imni adam bilsa bormi, voy shunisini onam bilsa bormi deb oddiy kundalik gapda ishlatishadi-da. Aslida sen ularni ko'zi bilan yashayapsan. O'zingni hayotingni emas. Ular xohlagan hayotda yashayapsan. Ular seni qanaqa bo'lishingni xohlagan bo'lsa, shunaqa yashab beryapsan degan narsani oddiy qabul qilishadi va normal deb o'ylashadi. Ha, men ular xohlagandek. Shuncha o'yna, bo'ldi, mana musiqa. O'yna. Nima qiliq qilsang qil. Там просто chapak cholasanmi, просто qo'lingni ko'tarib repga o'ynamoqchimisan, farqi yo'q, nimadir qiliq qil. Qanaqa his qilsang shu ishni qil desa, yo man erim shu qilig'imni ko'rsa, u miyasida shunaqa ketadida. Onammi, там ko'chadagilar shu jinnimi deb o'ylaydi. Chunki man o'zim xuddi shu narsani o'tkazganman-da o'zimda. Aslida siz shunaqa o'ylaysiz, ichingizda o'ylaganingiz uchun ular sizga shu narsani ko'rsatib beryapti. Siz shunaqa deb o'ylaysiz, misol uchun manda ham kelishadi, turmush o'rtog'im ruxsat bermaydi, bilmay qo'ya qolsin deyiladi. Ichida o'zi aslida shu inson oldiga borganda so'ra, "Manga yo'q deng, manga yo'q deng, manga yo'q deng." Qanaqadir ichida ong ostida shu narsa yo'q deng, mana shu narsani qilmang, chunki siz aytsangiz bo'ldi, bu narsa bo'lmaydi, keyin mani anaqa qo'rquvlarim, anaqa yengishlarim, chunki orqasida boshqa narsalar yotgan bo'ladida. Misol uchun, mani misolimda manga arab raqsi bo'yicha dars o'tmaysan, o'rgatmaysan degan taqiq bo'lgan turmush o'rtog'imda. Chunki mani o'zimda bo'lgan. Hali man u установка ni yechib bo'lmagan edim. Arab raqsi, misol uchun, bu faqatgina likillash yoki bo'lmasa uyatsizlik bu yoki bo'lmasa, ya'ni shunaqa cheklov borda. O'zini ko'z qilish. Ha, man u darajada hali boyagi ustida ishlamagan bo'lganmanda. И turmush qilib boshladim. Man o'zim xohlamayapman. Uni manga prodyuser aytgan. Qilaylik, zo'r bo'ladi, zo'r bo'ladi. Ha, xo'p, man xohlamayapman ichimda-da, lekin qilishimiz kerak. Shuncha pul tikilgan, hamma narsa bo'lgan. Lekin bitta video qo'yishim bilan telefonlar bo'lib ketdi, boshqa nima qilyapti xotining? Man bu mana shunaqa qayg'u bo'lib ketganda man o'tiribman, ey Xudo, nima qilaman? Pullar olingan. Nima qilishni bilmayman. Bo'ldi. Qaytarib beramiz. Всё. Nima qilsanglar qilinglar, qaytarib beramiz. Hammasiga qaytarib, lekin hamma kutgan. Va men bunaqa aytib bo'ldi, o'z holatimga keldim. O'zimni milliy raqslarimni o'rganib yuruvdim, yurdim. Va o'zimdagi o'sha ayollikka rivojlantirganim sari manda ochilib ketyapti-ku. Bizda chunki to sohamizdagi bloklarimiz juda ko'p bo'lgani uchun bu narsa bizga muhim. Milliy raqslar ham kerak. Hamma hayotda 10 ta raqsi bor. Hammasini o'ynab ko'rishimiz kerak. Chunki har bitta raqs bizni ma'lum joyimizdagi bloklarni yechishga yordam beradi. Va 1 yil o'tdi. Men yana arabcha raqs qo'yishni boshiga ichimda keldi. Вот xohlayman. Nima desanglar deyglar. Man Ya xohlayman. Man xohlayapman, man shuni qilaman dedim. Video qo'yishni boshladim. Turmush o'rtog'im jim. Hayronman. Gapirishni boshlayapman. Meni borimcha qabul qiling. Qabul qilganlari uchun hozir aytaylar. Chunki buni ketida boshqa ma'no aslida nima uchun bu kerakligini tushuntirib bera oldim shekilli balkim. Va hozir hamma narsa video ham qo'yyapman, qarshiliklar yo'q. Aslida man o'zimni ichimdagini yengdim deb o'ylayman. Misol uchun, u narsa faqatgina Zoom orqali bo'ladi. Video hech qayerga ketadi. Ichida ayollar o'zlari o'zaro biz qanaqadir klub tashkil qilib, uni ichida bo'ladigan narsa. Uni hech kim anaqa qilmaydi. Lekin mana shu 100 ta ayolni o'zgarishlarini kecha ko'rdim. 3 kiloga bir haftani ichida 3 kilo toza va vazn tashlashgan. Aslida 3 kilo vazn bu ortiqcha yegandan, ya'ni stress holati ko'pligidan va bu narsani to'kdik biz. Biz hamma harakatlarimiz bilan to'kdik. Bo'ldi, tana nimaga muhtoj emas, himoyaga muhtoj emas. Bizni tanamiz bizani himoyalaydi yog'lar bilan. O'lib qolmasligimiz uchun aslida. Ong ostida. Va mana shuni yengdik 3 haftada dietalarsiz. To'g'ri ovqatlanishi aytib o'tdim, lekin cheklovlarsiz 3 kiloga ozishdi. Mana, yana bir haftamiz bor. O'zgarishlar, sochlar turmaklari o'zgargan, kulmayotgan ko'zlar kulishni boshlagan, teri ranglari o'zgargan. Mana shu raqs orqali anglash. O'shaning uchun bu narsani man anglaganimdan keyin manda qarshiliklar bo'lmadi. O'sha aytganda, turmush o'rtog'im ruxsat bermadi, bu bahona. Ichimizda, demak, shunaqa qarshilik bor, shunga nisbatan qo'rquv bor. Xo'p, diniy cheklovchi? Bor, haligacham bor. Misol uchun, o'zim ham, bu mani o'zimni shaxsiy fikrim, Xudoni yaxshi ko'rish qalbimda borda shu narsa. Misol, namozlar o'qib, boshqa qilib, hamma narsani qilamiz, lekin niyatga bog'liq. Niyat, bu raqsga tushish niyati nima? Ko'z qilishmi? Kimnidir oldiga borib nima qilishmi yoki qalbni anglashmi? Misol uchun, birovlarni oldiga borib raqs qilish shart emas. Xonani o'zida ham raqsga tushishi mumkin. Hattoki o'sha arab raqsi ham turmush o'rtog'iga atalgan. Atalgan bo'lsa ham, uni oldida raqsga tushish ham shart emas. U boshqa xonada raqsga tushsa ham, raqsga tushib oldilariga kelish, xuddi shu effektni oladi. Chunki ayol ochilgan, ayol o'ziga ishongan, o'zini yumshoq, nima edi, yengil his qilyapti. Mana shu holat aslida kerak. Uni qayergadir borib raqsga tushishda emas. Shuning uchun niyatlarga bog'liq. Qaysi niyatda bu narsani qilyapsiz? Shunaqa deb o'ylayman. Bu fatvo. Chunki misol uchun, man ko'p bu narsaga borib, nima qilgan, ha, birovlarni oldida turmush raqsga tushish yoki bo'lmasa erkaklarni oldida raqsga tushish, u boshqa narsa. Aynan o'zi uchun. Да, to'g'ri, balki manda "San o'zing shunaqasan-ku" deyish mumkin. Lekin man bilmayman, qalbimda bor shu narsa. Man o'rgatishim kerak, man ko'rsatishim kerak. Balki o'sha inson mandirman. Да, to'g'ri, yopiq, boshqa qilib, lekin bu orqali yuzlab, minglab ayollarga foydam tegayotgan bo'lsa, nimagayam yo'q. Xo'p, men bilaman, siz soat 6dan dars berishni boshlaysiz. Ertalab 6da, вот bilaman, 6da ko'zimni ochishim uchun menga qanchalik katta pul kerak. Juda qiyin. Soat 6da ko'z, chunki deyarli 6ga yaqin uxlayman. 4dan keyin uxlayman va albatta bolalarimni 8gacha ko'zimni ochib jo'natib olishim men uchun qiyin. Shuning uchun savol, ertalab 6dan turib, soat 6da raqs tushib, onlayn dars berib, keyin обед da offlayn dars berib, kechgacha raqs tushish, bu физический kuch-ku. To'g'ri, qalb, lazzat bu, lekin tana, bizga hamma narsa chegaralangan. Hamma narsa chegaralangan. Umr, vaqt, tanani kuchi, ovqat, hamma narsani o'zini oxiri bor-da. Xuddi mana shunaqa sizdayam resurs tugaydi. Kuch tugaydi. O'zingiz bir 5 yil, 10 yildan keyingi nazaringizga qaraganingizda xuddi shu obrazda qolasizmi yoki missiyani topdingizmi? Missiyani topdim deb o'ylayman, lekin u bir-birini ketidan olib chiqyaptiyam deb o'ylayman. Chunki asl missiyam raqs bilan bog'langanligini bilaman. Misol uchun, ko'p insonlarni, muvaffaqiyatli insonlarni kuzatamanda. Ulardayam bitta предназначение deymizu, uni qobiliyat bitta bo'lmagan aslida. Nimadandir ketidan ulanib, ulanib, ulanib bir bitta boshqa narsaga kelib chiqqan holatlarni ko'rganmanda. Misol uchun, manda hozir raqs orqali psixologiya kirdi. Psixologiya orqali hozir energiyani o'rganyapman. Chunki energiya, resurslarni qanday, qayerdan olish kerak. O'zimda tugagani uchun bu narsaga kelyapman. Hozir xuddi siz aytgandek. Bu narsa tugashini sabablarini ko'ryapman. Nima sabab bo'lyapti bu resurslarni tugatishga? Mana bu, mana bu, mana bu. Xo'p, bu narsani tugatmas uchun nima qilishim? Bu narsalarni qilmaslik kerak. Aslida 5:30da turib raqsga tushib, umuman bu bekorga mana ertalab bomdod namozi ham aynan shu vaqtda berilmagan-ku. O'sha paytda nima edi, tanayam uyg'onish payti bo'ladi. Hali ovqatlanmagan bo'lamiz. Mana, yo biz bomdoddan oldin raqsga tushamiz, yo bomdoddan keyin, har xil vaziyatda bo'ladi. Lekin 5:30, 6ni mo'ljallaymiz. Va mana shu paytda. Toza, sokin paytdagi vibratsiyalarni ko'taramizku biz raqs orqali vibratsiya ko'targandan keyin mana shu vibratsiya bizni butun kun davomida oziqlantiradi. Mana 9da tursam, bunaqa energiyada bo'lmayman. 10da tursam, bunaqa energiyada bo'lmayman. Misol uchun, yakshanba kuni mani uxlaydigan kunim. Nima xohlasanglar, qilinglar. Mana будильник siz, mani hech kim o'shaning uchun ham shanba kuni farzandlarimni buvilariga olib borib tashlayman. Ertalab mani hech kim bezovta qilmasligi uchun. Опять-таки man o'zim nima xohlayman, bilganman bu narsani. Iltimos qilib, ulardan ojizaligimni bilib iltimos qilaman. Ularga bir kun nevaralarni ko'rish, ular hafta davomida kutishadi shu kunni. Olishadi. Men shanba kuni yotaman, ertalab mazza qilib, miriqib uxlab turaman. Lekin bilasizmi, o'sha 10da tursam ham boyagi oldingi kundagi energiyada bo'lmayman. Balki bu miyada задача yo'qligidandir? Balkim. Bir xil paytda bir kun davomida hech narsa o'ylamaslikka ruxsat berish degandek bo'ladi. Lekin shu narsadan maza qilaman. Voy, muncha zo'r! Voy, hech qanaqa dard, voy, muncha zo'r, voy, quyosh tepaga chiqib, shunaqa turib turamanda ertalabda, mazza-ku! Voy, deyman o'zimga qarab, xohlagan narsa videolar ko'raman. A bir hafta davomida bu narsaga ruxsat berish emas, nima desam ekan? Nima deydi? Manga yoqadi, yoqadi, lekin shu holatdayam mana o'zimga bitta xo'roz qandki, bitta bunaqa deb berayotganimdir balkim. Lekin agarda bizda intizom bo'lmasa, mana shu intizomga soladi mani darslarim. Intizom bo'lmasa, mana nechta muvaffaqiyatli inson bilan gaplashgansiz o'zi? Intizomsiz muvaffaqiyatli insonni ko'rganmisiz? Intizomi yo'q umuman. Да, hozirgi kelgan paytdayam o'sha intizom orqali erishgan, keyin расслабиться. Lekin o'sha paytgacha Ungacha mehnatga misol uchun, turgan. вот mandayam hozir aytganda, man xohlagan nimalar bor, cho'qqilar bor. Unga zabt etishim uchun man intizomda bo'lishim kerak va qaysidir o'sha payt keladiki, biz o'sha boyagi o'zimizga nimani beramiz, erkinlik, o'sha erkin. Lekin u erkinlikni berishdan oldin baribir nimadan, o'sha nimadan chiqishimiz kerak-ku. Chiqmasdan deb qilib tog' ustida paydo bo'lib qolish нереально. Unaqa narsa man ko'rmaganman. Man judayam analizlarni yaxshi qilaman. Analiz qilib, yo'q, unaqa yo'q. Baribir bizga intizom kerak. Mana shu orqali o'zim ham o'syapman. Man bir yil 2024 dangasalik kasaliga uchradim. Hech kimga ko'rsatmagan bo'lsam, 2024? bari 24. Bir yildan bo'lmadi da, 2 oy orqaga qaytamiz. Yo'q, umuman 24-yili o'zimni, chunki man har kuni 9da turish, 9 emas, nimagadir judayam dangasa bo'lib qoldimda. Man o'zim sezdim shu narsani. Lekin orqaga qaytib, boyagi intizomga tushganimdan keyin hamma narsa uchishni boshladim haqiqatdan ham. Lekin bir kun o'zim uchun, bir kun turmush o'rtog'im bilan birgalikda vaqt o'tish uchun va bir kun farzandlarim uchun vaqt ajratganimdan keyin bo'ldi. Chunki men borman, men ham shu yerdaman degan narsani anglaganimdan keyin. O'shaning uchun ertalab turgani bu degani anaqa emas. O'zi qarang, uyquni, to'g'ri ovqatlanishni tartibga solsak, uyqu, to'g'ri ovqatlanish va intizom tartibga solsak, biz charchamaymiz aslida. Energiyani so'rayotgan narsa o'sha noto'g'ri ovqatlanish va uyqu to'g'ri emasligi. Uyqu borasida ham ko'p anaqalar bor. Kimdir aytadi, farqi yo'q, 8 soat uxlasang bo'ldi deydi. Kimdir aytadi, 10dan 2gacha uxlasang bo'ldi, qolgani shart emas deydi. Hammada har xil versiya. Lekin hamma o'zinikini oladi, lekin baribir ham uyqu judayam muhimligini bildim. Iloji boricha 10dan keyin 2, 3, 4 soatgacha. O'sha vaqtda uxlab olsak, bizga hayotiy zarur bo'lgan must have deydi-ku, bo'ldi. Yo'q, manga uyqum kelmaydi, bir bola, bir bola deymiz, o'zimizni chalg'itamiz. Lekin aslida sizga balkim sokinlik kerakdir. O'sha payt hamma uxlaydi, sokin bo'ladi. Balki o'sha narsa xohlayotgandirsiz. Shuning uchun uxlolmaysiz. Lekin bu narsani joyiga qo'ygandan keyin energiya baland bo'ladi. Bu ham mana bunaqa narsadek, hamma uxlaganida ishlash, hech kim nazorat qilmayapti mani. Hech kim manga chaqirib qolmaydi, buyurib qolmaydi va hokazo. Ya'ni o'zini xavfsiz ekanligini kechqurun his qiladi va kechqurun o'ziga ruxsat beradi nimadir o'ylashga, ijod qilishga va hokazo. Ikkinchi tarafida esa kun davomida aql charchaydi. Bizni himoya qilib, aqlni vazifasi bizni himoyalashku. Xuddi shunaqa aql charchaydi. Yo'ldan ehtiyot bo'lib o'tishimiz kerak, hamma narsani hisoblashimiz kerak, vaqtida borish, vaqtida kelish, bolalarni olish, там ishni ichidagi resurslarimizni to'g'ri taqsimlashimiz, tugatishimiz. Aql kuni bilan charchagandan keyin kechqurun уже sizni himoyalashga kuchi yetmaydi. Hozir nimadir yangilik o'ylab topadida, qanaqadir g'oya o'ylab topadida, keyin uni realizatsiya qilish uchun hayotini xavfga qo'yadi degan narsalardan himoya qilolmay qoladi aql. И ko'ngil ochilib ketadi. Bizda ko'ngil ochiladigan, ya'ni aql joy bo'shatgan paytda hamma uyquga ketadi. Shuning uchun kechqurun bizada ham ijod ochiladi, ham ruxsat ochiladi, ham atmosfera biz O'sha xohlagandek bo'ladi. narsani kunduzga ko'chirsa-chi? Xuddi shu Uning holatni. uchun, uni kunduzga ko'chirish uchun unga birinchi o'rinda o'zi bilan kuchli qaror qabul qilish kerak. Da man qabul qilaman, shu insonlar bilan ham rivojlanishim mumkin. Kunduzi nazoratdayam, farzandlarim yonimda yurgan paytdayam nimadir g'oyalarim ustida ishlashim mumkin yoki qaysidir kechasi texnik vazifalar bo'ladi. Yozib qo'yish, ko'chirib qo'yish va hokazo. O'shalarni kunduzga ko'chirishdan boshlash mumkin. Mana shunaqa qilib kunduzgi hayot ham xavfsiz ekanligini aqlga tushuntirib, пересадка qilsa bo'ladi. Aslida bu judayam zo'r narsa. Man o'zim ijodkor bo'lganim uchun faqat raqsda, boshqa narsa yasash bo'yichayam ijod qilardim rosa. Diademalar yasardim, pulgayam yasardim, o'zim uchun ham yasardim. Ansamblim bor edi. Hamma qo'l ishlarini faqatgina kechqurun ertalab soat 4, 5, 6 gacham bajarardim. Ijodim siz aytgandek qaynardi. 30 yoshdan keyin bu minusga ishladi manga. Biz 30 yoshgacha uxlamasak ham mayli bo'laveradi, chunki bizda shu energiya bo'ladi tabiiy ravishda. 30 ga kirsam aytib beraman. Siz 30 yoshga kirmaganmisiz? Если что, hali 30 ga kirmaganman. Rostdan? Yo'q. Biz anaqa ровесница deb o'ylardim man. 28 yoshdaman. Assalam. O'shaning uchun sizda hozir qaynayapti. Man 30 yoshgacha bemalol uxlamasliginglar mumkin. Undan keyin chunki обратно orqaga ishlashni sizda hozir tabiiy bu narsalar bo'ladi. Undan keyin уже qaysidir funksiyalar to'xtashni boshlaydi. Qaysi funksiyani ishlash sekinlashadi. Bu narsani vaqtida bilib 60-70 yoshgacha xuddi shunaqa zabardast yetib borishimiz uchun biz 30 yoshdan keyin bunga qaror qabul qilishimiz kerak. Iloji boricha shu uyqu, to'g'ri ovqatlanishi va dam yaxshi ko'rgan ishimiz. Albatta, dam olishniyam kirgizinglar ratsionga. Chunki 24/7 har kuni ishlaganman. 28 yoshga turmushga chiqishimgacha har ishonasiz, charchamas edim. Haqiqatdan mazza qilardimda. Hozir anaqalarni mayli, ishlayver, mazza qilib. Lekin keyin damni o'zini vaqti bor, dam olish kerak. Okey, uchar qiz. Endi keyingi savol. O'zini anglagan, o'zini garmoniyada his qilayotgan ayol sifatida moliyaviy istaklar va moliyaviy bosqichlar qanaqa sizda? Misol uchun, xohlagan narsangizga erishishni bilasizmi? Moliyaviy maqsadlargayam erishyapsizmi? Va siz xohlagan narsalar hayotingizda bormi? Yo'q bo'lsa, nima uchunligini bilasizmi? Moliyaviy erkinlik bo'yicha hozirgi darajam, agarda oldinga qaraydigan bo'lsak, judayam yaxshi darajada. Chunki tan olaman, o'rtahol oilada katta bo'lganmiz, hattoki biz общежитие da yashagan paytlarimiz bo'lgan. O'sha paytda man aytganman: "Nahotki man butun umr mana shunaqa yashab o'taman? Nahotki bu mani anaqamga to'g'ri kelmaydi, manda mana bunaqa bo'lishi kerak, bunaqa bo'lishi kerak", degan narsalar bo'lardida. Va hozirgi kunga kelib shuni anglayapmanki, noshukur bo'lishim kerak emas, chunki moshina bor, uy bor, ikkita studiya bor, xohlagancha pul sarflay, misol uchun, yilda to'rt marta bemalol aylanib kelishga mablag'ing yetadigan holatdasan, nima senga xalaqit beradi degan narsalar bo'lgan. Shukur qilishim kerak. Shukur qilgan sari moliyaviy o'sayotganimni man his qilyapman. O'sha garmoniyada ungacha garmoniya bo'lmagan. Nimaga hammada shu narsa bo'lyapti, manda bo'lmaydi, nimaga degan narsalar juda ko'p edi. Hozir bo'lgan sari bugun, masalan, keyingi oyga to'lab qo'ysam bo'ladimi? Oldin man oyma oy. Pulinglarni beringlar, взнос beringlar derdim. Hozir keyingi oyga to'lov qilib qo'ysam bo'ladimi? Dollarlarda tashlab ketadi. Сдача hech narsa qilmaydi. Keyingi oyga o'tkazib yuborasiz. Shu darajada oson kelarkan, bu narsani man endi qildim. Chunki garmoniyada yashaganimdan keyin. Serobgarlikni siri shunda, garmoniyada deb aytmoqchimisiz? Garmoniya bilan maqsadga ham bog'liq. Maqsad. Misol uchun, mani adamda bitta narsa bo'lardi. Boy bo'lishim shart emas, manga tomim bor, hammasi bor, manga shukur shu. Qora qozonim Bo'ldi, qaynab shu. turibdi. Biz shunaqa ha, demak, mana bunaqa bo'lsa, mana bunaqa bo'larkan dedim. A hozirgi kunda aytaman, yo'q. Erkinlik, erkin bo'lish uchun yoki bo'lmasam ko'proq vaqtni 70ga 30 farzandlarim bilan birga bo'lishim uchun, ya'ni 70% farzandlar, oila bilan, 30% faqatgina ishga bag'ishlashim uchun menga nima kerak? Xohlaymizmi, yo'qmi, moliyaviy erkinlik judayam kerak. O'shaning uchun ham moliyaviy erkinlikka o'tish uchun финансовый грамотность deymiz. Moliyaviy, nima edi? Финансовый Savodxonlik. Moliyaviy savodxonlikka o'rganishim kerak. Bir, bu demak oldinga qo'ygan maqsadlarimdan biri. Chunki man judayam shunchaki ishlatishni yaxshi ko'rgan qizman. Hech qachon o'zimni эконом deydi qilmaganman har doim. Lekin hozir yo'q, bu kerakligini, o'sha ishlab topilgan pullarni o'z vaqtida to'g'ri bajarish kerakligini anglaganim uchun hozir mana shu ustida ishlayapman. Lekin baribirgam boya aytgandek, bu dunyodan o'tgandan keyin хотя hech bo'lmasa bitta maktab qoldirish. Bu maktabni qoldirish uchun nima qilish kerak? Xohlaymizmi, yo'qmi, baribir moliyaviy ahvol, moliyaviy yaxshi bo'lishimiz kerak. Lekin biz o'sha garmoniyaga kelganimizdan keyin o'zi ochilib ketaverar ekan. Bitta ustozimni bitta gapi bor edi. Boy oilada tug'ilgan yaxshimi yoki kambag'al oilada tug'ilgan yaxshimi moliyaviy erkin bo'lish uchun? Boy deb javob bergan. "Iye," dedim, "qanaqasiga? Uncha man boy tug'ilgan bo'lishim kerak ekanda", deganmanda. O'shanda aytadiki, boy oilada turmush anaqa tug'ilgan farzand. Tug'ilgan farzandlarda cheklovlar yo'q, ularda hamma narsa mumkin bor. Ularga bu oddiy hol bo'ladida keyinchalik. A bizda o'ta hollarda cheklovlar ko'p. Uni qilish uchun ko'p ishlashing kerak, ko'p установка lar juda ko'p bo'ladi. Man bu degan boy oilada hamma narsa zo'r bo'lib ketadi demoqchi emasman. Uni ham o'zini algoritmi bor, o'zini matritsasi bor. Chunki boy oilada o'sgan farzandlarda ham katta muammo bo'lyapti. Hayotga qiziqish yo'q. Ularda nimanidir maqsad qo'yib intilish yo'q. Endi shu narsani Ular psixologga farzandlarini olib kelyapti. Farzandimga qarang, hech narsaga qiziqmaydi. Puli bor, o'qishi bor, yeydigan narsasi bor, hamma narsasi bor, lekin qiziqishi yo'q. Bo'ldi, u ham judayam katta paradoks. Demak, uni o'rtasi bo'lishi kerak. Shuning uchun ham muvaffaqiyatli insonlar farzandlarini telefondan olib, lagerlarga jo'natishyapti. Umuman, sharoitsiz joylarga yuborishyapti. O'sha narsadan u chiqib ketishni o'rgansin deb. Chunki biz kichkinaligimizdan bu narsa. A bizni holatimizda biz hamma narsadan tirishib, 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 qiyinchiliklar bilan ko'p vaqtda yetib kelamiz. Ularda sal yengilroq. A keladi pul, bo'ladi pul degan qanaqadir osonroq bor. Shuning uchun endi bu o'sha ustozim aytgan gaplaridan keyin aytaman, farzandlarimga hozir shunaqa narsa qilib qo'yaylikki, hamma narsa bor, lekin bu narsani qilishing uchun mana buni harakat qil. Kiyim beryapman, kiyimni o'zing kiy. 3 yoshli farzandim o'zi kiyinishni o'rganyapti. A bizda nima? Kiyintirib qo'yamiz. Qizimga yoki bo'lmasa keyin kolgotka qiyin qilolmayapman. Qila olasan, qizim. Sanda hamma narsa o'xshaydi. Maza qilib kiyin va keyin "Oyi, man kiydim" desam, endi молодец. Bilasizmi? Uchta yo'qqa haga bitta yo'q deb uni balansda ushlash kerak ekan. Va o'shandagina bizada anaqa bo'ladi. O'shaning uchun ayta olamanki, pulni o'sha maqsad bor. Erkinlik, farzandlarimni kattaroq, yaxshiroq joyda qilishga, lekin ular o'zlarini ham kuchini sarflashga vaziyatlar qilib Berish berishga kerak. harakat qilyapman. Vaziyat chiqib ketish uchun. Misol uchun, pul berib magazindan xohlagan narsangni ol, faqat shu pulga mos. Undan ko'p ola olmaysan. Bor bo'lmasa 100 ming berish mumkin, 200 ming berish mumkin. Yo'q, 50 mingga anaqa qil. Shuni ol. O'shani ol. O'sha hamma narsani qilib, demak, qiyinchiliklar ham berish kerak Zo'r. ekan. Yo'q, bu juda muhim. Shu joyga bitta to'ldiruvchi aytib ketaman. Biz qarab ketyapmiz Yevropa standartlariga, tarbiyasiga, bolaga stress bermaslik shablonini olyapmizda va psixologiya bizga shu narsani o'rgatyapti. Baqirma, urushma, erkinlik ber va hokazo. Lekin Yevropa tarbiyasi bilan bolalar stressiz katta bo'lyapti. Ya'ni bosim yo'q, stress yo'q va bu natija nimaga olib kelyapti? Hayotda hamma narsasi bor. Uni erkalashadi, yaxshi ko'rishadi, hamma xohlagan narsalarini olib berishyapti. Постепенно, постепенно o'sha darajasi, yoshi, tanasi, imkoniyatiga yarasha muvaffaqiyatga erishyapti. Ota-onasi doim ishonadi, doim qo'llab-quvvatlaydi va natijada u yerda hozir o'ziga o'zi joniga qasd qilish ko'paymoqda. Sabab yashashga immunitet yo'qligida. Kurashish imkoniyati, kurashish lazzati tortib olingan. Ya'ni qarshilik bo'lsa, odam intiladi, to'siq bor joyda harakat paydo bo'ladi va hokazo. A ularda shu narsa yo'qolib, tortib olingani hisobiga bo'lar bo'lmasga oddiy kichkina там qizi tashlab ketadi yoki yigiti bilan urushib qoladi. Shu joniga qasd qilishlar ko'payib ketyapti. Bu bilan nima demoqchiman? O'sha siz aytgan oltin o'rtalikda bolaga keragidan ortiq расслабиться ham qildirib yuborish kerak emas. Maqsadini ham o'rgatish kerak, да, erishasan, shunaqa o'yinchoq olib beraman, evaziga menga mana bu kitobni o'qib tugat yoki man senga shu narsani olib beraman, mana bu ishni qilib ber. Ya'ni bolaga maqsad berish kerak, bundan bu yoqqa hatlab o'tsin, bundan bu yoqqa hatlab o'tsin. Siz aytayotgandek, o'sha boy insonlar taqdirida emas, bizga kirib kelyapti shu tendensiya. Bizniyam jamiyat farzandlarni psixologiya yangi-ku bizda hali, hamma och. Hamma o'zini og'rig'i bilan yashaganda, uni davosini topsa xursand, bolalarimni man stresssiz katta qilaman degan. To'g'ri. Azartda. Mana shu gapingizda hozir mani anaqa keldi. Man o'zi o'qituvchiman-ku. Man 18 yildan beri, 19 yildan beri dars berayotgan bo'lsam bolalarga, juda har xil ota-onalarni ko'rganmanda. Hatto shunaqa ota-onalar bor, bizni sudga bergan paytlariyam bo'lgan. Go'yoki biz вешалка ni olib, boshiga urgan bo'lgan paytlarimiz bo'lgan ekanda. Vaholanki gapirayotganda qo'lida вешалка bo'lib turgan, lekin u boshiga urilmagan. Shunchaki gapirayotganda boshiga urildi. Xullas, shunaqa har xil ota-onalarni ko'rdimki, man aytdim: "Qani, nimada ekan? Nima uchun hozir shunday bo'lyapti?" Va Amerika farzandlari bilan bizani O'rta Osiyo farzandlarini solishtirishni boshladi. Qaysidir ma'noda turmush o'rtog'imiz bilan Amerikaga ketish xohishim bo'lgan edi. Lekin biz u yerdagi muhitni ko'rganimiz yo'q, kerak emas. Xo'p, bolalarga hamma narsa ruxsat berilsa, buni qilish ruxsat berilsa, ular xohlaganda yashaydigan nima bo'ldi? Ularga narkotik yoki boshqa anaqalarga qarshiliklar yo'q. Bu то есть bizga ustozimiz shunaqa o'rgatadiki, оболочка bor-ku, dumaloq. Mana kirayotganda to'xta, mana bu yerda yo'q. Yo'q degan gapni ozgina bo'lsa ham bilish kerak. Chunki u nimadir boshlashdan oldin u yerda cheklov bor, ya'ni граница deymiz-u, nuqtani bilishi, чувствовать qilish kerakda. Agar u nuqtani bo'lmasa, o'ziga nima deydi, ko'p narsa berib yuboradi. Hattoki o'sha yomon odatlarni ham. O'shaning uchun ularda ko'p. A bizda baribir ham cheklovlar bo'lgani uchun, o'shaning uchun bizda bor ular, lekin bizani farzandlarimizga qaysidir ma'noda nima deydi, havas qilishadi. Chunki ular farzandlarini chiqarib yuborishadi, bo'ldi, unutishadi. Hattoki shunaqa holatlar bo'lib, unutishadi. Ota-onasini ko'rishga ham bormaydida. To'g'ri, kerak bo'lsa. Man bitta boshqa shtatda, otasi boshqa shtatda yashaydi. Hattoki gaplashmayotgan holatlari ham bor. Uni ichida har xil oilalar bor. Aytmoqchi bo'lgan, qadriyatlarga qarabda. Shuning uchun bizani nimamiz, tanlovimiz, qanday xohlaymiz farzandimiz katta bo'lishini. Shunaqa yo'lga ketishinimi yoki baribirga ham bizani qadriyatlarimiz xohlaymizmi, yo'qmi? To'g'ri, qaysidir jihatlarda bizada qarshiliklar bo'lishi mumkin. Lekin baribir bizni qadriyatlarimiz ota-onani hurmat qil, ota-onani gapiga quloq sol. Ota-ona bu duo oluvchi. Psixologiyada ham bor. Bizani iyerarxiyamiz bor-ku, tepadagi turgan odamlarga biz hech qachon gap uqtirmasligimiz bilan ulardan maslahat ham berishga haqqimiz yo'q aslida. Bitta haqqimiz bormi? Biz bobo buvini o'rniga o'tib qolamiz. Ularga ota-ona bo'lib qolamiz. Bo'ldi, bu yerda sistema buzildi, matritsa buzildi. Bo'ldi, munosabatlar buzildi degani. Hozirgi kunda man shu darajaga keldim, haqiqatdan manda ham bo'lgan shu narsa. "Oyi, siz tushunmaysiz" degan gaplarni. Mana ota-onaga bu gapni gapirish, bo'ldi, siz sistemadan chiqib ketdingiz degani. Siz tushunmaydi. Chunki onam bilmagan qanaqa yashash yoki otam bilmagan qanaqa, ularni shunday tarbiyalashgan va ular aybdor emas unaqa tarbiyalangan. Man buni qabul qilyapman. Lekin biz mana rivojlangan nimada yashayapmiz. Bizni nimalarimiz, tafakkurimiz o'zgarib boryapti. Mayli, shunaqa. Bo'ldi, shu gapiga to'ppa-to'g'ri. Qanchalik biz, mana bunaqa narsa borki, qanchalik biz ota onamizga qarshiliklar qo'ysa, biz ularni, yo'q, ularni eshitmasak, biz ularni o'ldirayotgan bo'larkanmiz. Har bitta gaplari bizni bolam bunday bo'l, bunday bo'l deb o'zlarini tepada turgandek his qilisharkanda, tepada bo'lib turgan. Xo'p deng, o'zingizni ishingizni qiling, lekin bu gapni gapirmang yoki bo'lmasam tushuntirish zabonimiz bor, har bir narsani chiroyli tushuntirish holatlari bor. Mana bunaqa qilasizmi? Mani ota onam judayam nima tarbiyalashgan, nima deydi, qattiqqo'llik. Har safar borganimda nimadir aytib turardilar. Hozir bo'lsa hech qaysi unaqa narsa yo'q, faqatgina kulib kutib olishadi, quchoqlab. Har bir gapimiz "Man seni yaxshi ko'raman, man sizni yaxshi ko'raman" degan gaplarga keldim oxirgi 5 yil ichida. Ungacha uyga borsam, "Qanaqa onasan, qanaqa kelinsan, qanaqa qizsan, qanaqa?" Mana shu narsani eshitaverardimda. Keyin oyim mana bunaqa emas, mana bunaqa deb man ularni onani yoki bo'lmasa adamni onasidek bo'lib qolar ekanman. Nimani buzib tepaga chiqib qolar ekanmanda aslida. Vazifani. Voy, pastga tushgandan keyin вообще emas ekan. Mazza. Ular gapirgan sari voy zo'r, zo'r yoki mana aytaman: "Dadajon, sizni tug'ilgan kuningizni man bir restoranda bergim keldi." "Yo'q, qo'ysangchi, shuncha pul sarflash qilasanmi?" Endi ular baribir anaqada o'tganlar. "Yo'q, siz shunga arziysiz. Siz shunday joylarda tug'ilgan kun qilishga arziysiz." Desam, o'zlari ham boshqacha bo'lib ketyapti-da. Qadriyat nima? Qadriyat qonun qoida. Tavakkalchilik. Tavakkalchilik. Allohga tavakkalchilik, manga Allohga ishonish. Erkinlik. Mustaqillik, erkinlik. Ilojsizlik. Voy, bunaqa savollar berishmagan ekan. Ilojsizlik yo'q narsa man uchun. Jahl. Energiya. Energiya. Jahl orqali siz ko'p narsaga erishsangiz bo'ladi. Xafagarchilik. Xafagarchilik. Qarang, mandan uzoqlashayotgani uchun даже unga so'z topishga ham qo'rqyapman. Xafagarchilik. O'ziga qarshilik. Xursandchilik. Uch. Kuch. Uchish. Uchish. Shukronalik. Xotirjamlik. Kuchsizlik. Ojizalik. Ayollik kuchsizlik man uchun. Uyat. Uyatni nimaga bog'lasam ekan? Uyat o'ziga qarshi. O'ziga qarshi bo'lish. Ikkilanish. Hamma shunaqa o'ylanib qoladimi? Yo tez javob beradimi? Manga hozir tez savollarda o'tirganga o'xshayapman. Ikkilanish. Ikkilanish. Man uchun ikkilanish bu turgan bitgani iztirob. Yo uni tanlolmaysan, yo buni tanlolmaysan. Ikkilanish bu qalb, ikkilanish qalbni eshitmaslik deb o'ylayman. Chunki ikkilanyapsizmi, demak siz qalb biladi nima tanlash. Qo'rquv. Qo'rquv. Man his qilishga harakat qilyapman, o'sha qo'rquv holatimga tushishni, qo'rquv holatiga tushsam nima bo'laman? Zabt etish. Qo'rquvga qarshi borish. Faxrlanish nima? Hayotda faxrlanish o'z o'rnini topish. Topganlikni anglash. Ko'p-a? Yo'q, bo'ladi. Yomon ko'rish nima? O'lish. Motiv. Motiv. Bu so'zni anglashim qiyin. Erinchoq. Lik nima? 2024 nima? Erinchoq. Energiya yo'qligi deb o'ylayman, o'shaning uchun energiya yo'qligi. Tasodif. Shunday bo'lishi kerak. Tasodif yo'q. Din. Navbatdagi o'rganishim kerak bo'lgan kasb. Kasb emas, jabha. Kambag'allik. Imkoniyat. Boylik. Yutuq. Pul. Qog'oz. San'at. Go'zallik. Maftuna. Asal. Bo'ldi. Voy, maza qildim. Muvaffaqiyatli konsulta. Muvaffaqiyatli coach qilib siz вообще. Life coach bo'lib ketdingiz. Да. Intervyu sizlarga yoqqan bo'lsa va sizlarga eng insight bergan, yoqtirgan, miyanglarni oh deb lampochkasini yoqib yuborgan nuqtasi bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar va bu kommentlarning ichidagi eng bizga qiziq javobni aniqlab sovg'a yo'llaymiz. Agar viloyatda bo'ladigan bo'lsangiz, kartangizga yo'llab yuborishimiz ham mumkin. Muammosi yo'q.